Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bizda shou biznes yangiliklari, eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Chang'on, qara. Qara, qara. Yo'lmasinglar, akalar, yo'lmasinglar, akalar. Yo'lmasinglar. Ha, yo'lmasinglar. Mana kerak emas. Yo'q. Aziz do'stlar, biz Koreyadamiz. Yurtdoshlarimiz bilan birgalikda o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Azimaxonga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va butun yurtdoshlarimiz bilan hammaga alangali salom. Mana Koreyada qanaqangi go'zal bayram bo'lmoqda. Eng ko'p yurtdoshlar kelgan mana shu bizni O'zbekiston pavilyoni bo'ladi. O'rtoqlar, assalomu alaykum. Demak, biz Assalomu alaykum. Vodiyga yo'lga chiqdik, vodiyga. O'rtoqlar, vodiydamiz. Bugun erta vodiyda bo'lamiz. Bugun Yahyo Mo'minovni o'g'illarini to'ylari bo'lyapti. Shu yerga kirib, ertaga ham vodiyda xizmatdamiz, o'rtoqlar. Sog' bo'linglar. Vodiyda ko'rishguncha. Ko'rishguncha, o'rtoqlar. Kimni ko'rib qoldi yo'lda? Ey, qayerga ketyapsiz? Xullas, Qo'qonga ketyapmiz, Qo'qonga. Vodiy to'ylari bugun yonadi lekin, o'rtoqlar.